İmam Gazzoli yoshligida ona yurtida fiqhni ta'lim oldi. So'ngra Jurjonga safar qildi. U yerdagi olimlarni qo'lida ta'lim oldi. O'rgangan narsasini hammasini daftarlarga yozdi. Ana shu safaridan qaytib kelyotib uyiga karvon bilan birga kelar ekan, karvonga qaroqchilar hujum qildi. Qaroqchilar karvondagilarning hammasini bori burdini tortib olishdi. Endi o'sha yonidagi xaltasiga qopiganmi, somkasigami, nima deymiz? Yonidagi xaltasiga daftarlarni solgan qaroqchilar tortib oldi, ichida bir narsa bor deb o'ylab. Shunda yosh Imom G'azzoli daftarlarni so'rab yalinishni boshladi. Qaroqchilarning boshlig'iga borib turib, hech narsamni so'ramayman, shu xaltamni bersanglar bo'ldi. Unda meni ilmim bor dedi. Shunda qaroqchilarning boshlig'i aytdiki, bu daftarlar senda yo'q bo'lsa, ilmsiz bo'lib qolar ekansan dedi. İmam G'azzoli aytadi. Uni sözünü eshitib, menga doğru yolunu ko'rsatish uchun Alloh azza va jalla bu kishiga shu sözünü gapirtirdi dedim-da ortimga qaytib ketdim. Qaytib ketib 3 yilgacha mana shu yozgan narsasini hammasini yodladi, qaytadan o'qib. Mana endi İmam G'azzolining ilmi o'zi bilan. Yonib ketadi mu daftarlar, kuyib ketadimi? Endi hech kim undan tortib ola olmaydi. İmam G'azzoli'nin meclislerinden biri de buradalar 500'ye yakın bir alim adam oturup ders alırdı. 500. Her bittesinin ilmi eğer bitti şehirde tarkatılsa şehirde savatsız adam kalmaydı. Şu derecede ilmi katta. Şunda bir acil kısanat verim bana hazır. Oturgenlerden bittesi turup etti ki ey imam hazır Şam namazı da okuduk. Namazda okuyan ayetiz. Estağfirullah. Kulle yevmin huve fi işen. U Alloh har kuni bir ish, bir amalda. Hozir Alloh nima bilan band dedi. Kulla yawmin huwa fi ishan. Ar-Rahman surasi. Ish amalda. Hozir nima bilan ovora dedi. Mana shunday ilm egasi bo'lgan Abu Hamid G'azzoli o'ylanib qoldi. Qarang-a, o'ylanibdi. Bizda bilasizlarmi, o'ylanish bo'lmaydi. Bizdan so'ralsa, u darrov javob beramiz. O mekanik ama o, fizik ama o, kimya ama farkı yok. İktisat mı, siyaset mi, din mi farkı yok. Samolyot sozlik mi, maşina sozlik mi farkı yok. Bizde daim cevabımız ne mi? Allah rahmet kısana Abu Hamid G'azzoliydi. O'ylanib qopti qarang. O'ylab ko'ringlar shu narsani. Bilmayman deyish yarim yil. O'ylanib turdi-da, ertaga cevap aytaman dedi. Ertasi kuni cevap kelmadi. Hali adam nima bo'ldi kechagi savolim? Ertaga aytaman. Ertaga aytaman. 3-4 kun o'tib ketdi. Xullas javob kelmayapti. Mana shuncha ilm egasiga. Shunda Robbisiga duo qildi namozda. 2 rakat namoz o'qidi. Peshanasini sajdaga qo'ydi, Robbisiga duo qilib so'radi. Shunda tushida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'rdi. Payg'ambarimiz unga qarab so'rovchiga ayt. Albatta Alloh ishlarini zohir qiladi. Yangi paydo qilmaydi. Bir qavmni ko'taradi, boshqasini tushiradi dedi. Uyg'onib xursand bo'ldi-da, keyingi kun darsga borib turib, javobi tayyorda. Qanali savol so'ragan dedi. Turdi. Nimani so'radingiz? Alloh taolo Qur'onda kulla yawmin huwa fi shan. U zot har kuni ish amaldadir. Bugun Robbim nima bilan qaysi ishda dedi? Qaysi amalda dedi? Aytdi bo'yiga payg'ambarimizdan eshitgan gapdi. Albatta ishlarni zohir qiladi. Yangi paydo qilmaydi, bir qavmni ko'taradi, boshqasini tushiradi dedi. Deganda haligi kishi qarab turib, "Ey Abu Hamid, tushingizda shu narsani sizga o'rgatgan zotga ko'proq salovat ayting" dedi. Qarang, qaysi darajada? Bular Allohga duo qilib iltijo qilsa, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam kelib o'zi javobni beryapti. Nuriddin Zankida hayotini o'qidigan mana oxirgi kunlarda. Payg'ambarimiz u kishini tushiga kelib, meni mana bu ikkita sariq odamdan qutqargin deb 3 marta tushiga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishga buyuryapti. Bu tanlab olingan bandalar, birodarlar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.